mana bu din va mana bu dinni ahkomlari alloh subhanahu va taolo tarafidan ekanligini inson to'qib chiqarmagan ekanligini juda ham yaxshi biladi alloh subhanahu va taolo kalimada aytadiki agar mana bu narsa ya'ni qur'on olloh tarafidan emas boshqa odamlar tarafidan bo'lganda edi unda ko'p ixtiloflar ko'p qarama qarshiliklar topgan bo'lardilar deydi nimaga chunki insonni gapi bir biriga to'g'ri kelmaydi insonni chiqarayotgan hukmlari qarorlari bir biriga to'g'ri kelmaydi bir biriga teskari chiqib qoladi qarama qarshi chiqib qoladi alloh subhanva taoloni hukmi esa puxta va hech qachon bir biriga qarama qarshi chiqmaydi va bir biriga ixtilofli kelmaydi mana bu ham islom shariati alloh taolo tarafidan ekanligia eng katta dalillardan biri kim agar islom dinini o'rganishlikda e, mana shu nazar bilan insof bilan qaraydigan bo'lsa mana bu dinni olloh tarafidan ekanligini va ahkomlari g'oyatda puxta ekanligini yaxshi biladi biroq insof nazari bilan qaramaydigan bo'lsa dinda har qanday kamchiliklarni go'yoki topayotgandek bo'lib ko'rinadi lekin mana bu narsa nima uni insofsizligidan chunki bir narsa haqida hukm qilishlik u borada ta tasavvur qilishlikdan kelib chiqadi agar kimni din borasida shariat ahkomlari borasida tasavvuri noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa ana shu faqa nima qiladi islom ahkomlarini shariatni noto'g'rilikda ayblaydi masalan hozirda tolibon afg'onistonda hukm suryapti alloh taoloni shariati bilan alloh taoloni bilan hukm suryapti lekin ko'pchilikda tolibon haqida yomon tasavvur bo'lib qolgan tolibon terrorist qilib tanishtirilgan odamlarga musulmonlarga zolim qilib tanishtirilngan shu uchun tolibonni hukmini qo'llamaydi nimaga chunki tasavvur noto'g'ri bo'lib qolgan shariatda qoida borki borkibir narsaga Al hukm qilishlik şey, uni tasavvuridan kelib chiqani ya'ni tolibonni qo'llamasligini natijasida de nima qilyapti o'zi aslida alloh taoloni Allah, hukmini qo'llamayapti alloh taoloni hukmi bilan yashashlikni qo'llamayapti nima uchun tasavvur noto'g'ri bo'lib qolganligi uchun shuning uchun kim insof nazari bilan qaraydigan bo'lsa islom diniga islom shariatiga insof nazar bilan qaraydigan bo'lsa mana bu dinda olloh tomonidan ekanligiga iymon keltiradi va mana bu narsa uni islom diniga kirishligiga sabab bo'ladi juda ham ko'pchilik musulmon emas bo'lgan odamlar islomga kirishligiga sabab bo'lgan narsalardan biri ham shu ya'ni shariatni g'oyatda mukammal ekanligini bilganliklar yana islom shariatini xususiyatlaridan o'n ikkinchisi bu ham tevadagi zikr qilingan xususiyatga o'xshaydi kim islom diniga nazar soladigan bo'lsa mana bu dinni olloh tomonidan ekanligiga iymon keltiradi tevadagi xususiyat nima edi kim mana bu shariatga nazar soladigan bo'lsa unda insijom ya'ni bir biriga muvofiqlikni ko'radi birorta bir ixtilofni ko'rmaydi qarama qarshilikni ko'rmaydi va mana bu narsa islomni xususiyatlaridan biri boshqa qonunlarga nazar soladigan bo'lsangiz qarama qarshi nimaga qarama qarshi chunki u qonun ishlab chiqarilar ekan albatta bitta toifa o'zini manfaatini oldinga qo'yadi hozirda mana o'zbekistonda qonunlar o'zgartirilyapti konstitutsiya qonunlar kimni manfaati uchun o'zgartirilyapti albatta davlatni prezidentini manfaatini ko'zlangan holatda o'zgartirilyapti qandaqa qonunlar bo'lishiga qat'iy nazar modomiki insonlar tomonidan to'qib chiqqanlar ekan ana shu to'qib chiqarayotgan odamlar albatta o'zini manfaatini ko'zlaydi o'ziga qarshi qonun ishlab chiqmaydi to'g'rimi ma'lum bir toifa o'zini manfaatini ko'zlagan holatda ishlab chiqaradi lekin alloh subhana va taoloni qonunida esa biror bir insonni boshqa bir insonlardan ajratilgan holatda manfaat ko'zlanmaydi balki butun bashariyat insoniyatni manfaati ko'zlanadi ya'ni kim islom diniga adolat bilan nazar soladigan bo'lsa mana bu din mana bu shariat bir inson tarafidan emas balki alloh taolo tarafidan ekanligini ko'radi chunki ahkomlari voqelikka to'g'ri keladi insonlarni hayotiga to'g'ri tushadi va komilligi bilan ajralib turadi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri o'n uchinchi xususiyat islom shariati g'ulu ketish bilan kamchilikka yo'y qo'yishlikni o'rtasida ya'ni haddan oshishlik bilan kamchilikka yo'l qo'yishlikni o'rtasida islom shariati vosot shariatdir ya'ni o'rta shariatdir alloh subhanahu va taolo kalimada aytadiki biz shuningdek sizlarni o'rta ummat qildik deydi ya'ni shariat insonni barcha ehtiyojlarini qondiradi xoh jasad ehtiyoji bo'lsin xoh ruh ehtiyoji bo'lsin mana bu ehtiyojlarga na g'ulu ketishliksiz va na kamchilikka yo'l qo'yishliksiz insonni talabini tamomiy qondiradi islom shariati yana islom shariatini xususiyatlaridan o'n to'rtinchisi tovozinlik ya'ni motadillik tevadagi o'rtaxonlik degan bo'lsak bunisi esa tovozinlik ya'ni hozir aytib o'tganimizdek jasadni ham haqqini berishlik ruhni ham haqqini berishlik agar hozirdagi qonunlarga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz umuman ruhni inobatga olmaydi chunki ilmoniylik demokratiya insondagi ruhni inkor qiladi hamma narsani moddiyatga bog'laydi va yana boshqa bir shariatlar borki masalan nasroniylik o'zgartirilngan hozirda buzilib ketgan nasroniylik borki insonni ruhiyatini inobatga oladi ruhiy tarbiyaga e'tibor qaratadi lekin badan haqqini bermaydi jasad haqqini bermaydi masalan uylanishlikda harom qiladi masalan rohiblar o'zlariga masalan yoki bundan boshqa yana inson to'qib olgan yo'nalishlar ko'rinishlar masalan ayrim so'flikni turlari ham shu ruhni haqqini bergandey bo'ladiyu biroq jasadni haqqini bermaydi lekin islom shariati esa ham ruhni ham jasadni haqqini beradi ya'ni mutavozillikni tovozillikni ushlab turadi nabiy sollallohu alayhi vasallam seni nafsing uchun seni ustingda haqqi bordir deydi kishini jasadini haqqi bo'ladi kishini nafsini haqqi bo'ladi va mana shu nafsini halolda qondirar ekan ajr oladi ya'ni shariat nafsni tamomiy inkor qilmaydida masalan agar nafsni tamomiy inkor qilinadigan bo'lsa qanday qilib odamlar ko'payishi mumkin to'g'rimi men mensizlarni ko'payishinglar bilan qiyomatda faxrlanaman deydi ko'payishlikda de nima narsa bor nafs bor masalan mana shu nafsni qondirishlikda shar'iy holatda qondirishlik bor mana bu narsani shar'iy holatda qondirar ekan mana bu narsa uni iymonini zaiflashtirib qo'ymaydi masalan aytaylikki bir odam xotini bilan jumo qilgandan keyin g'usul qilib turib turib tahajid o'qishi mumkin to'g'rimi va lekin zino qilgan odam zino qilib turib horomda nafsini qondirib turib turib tahajid o'qishi mumkinmi yo'q uolmaydi nimaga chunki u haromda qondiryapti u nafsini horom narsada qondirayotganligi uchun mutavozillik yo'q jasadi bilan ruhini o'rtasida mutavozillik yo'q lekin halolda qondiradigan bo'lsa jasadi bilan ruhini o'rtasida mutavozillik bo'ladi demak shariat mana shu narsani amalga oshiradi kishida ham ruhida bo'lsin va ham qalbida bo'lsin va ham jasadidagi bo'lsin mutavozilikni mo'tadillikni ushlab turadi masalan hadisda keladiki bir <laughs> necha kishilar <laughs> nabiy sallallohu alayhi vallamni huzuriga keldi nabiy sallallohu kelai nabis topshiolmagandan keyin oysha onamizdan nabiy sallallohu alayhi vassallamni ibodatlari haqida so'radi nabiy sallallohu alayhi alayhivaslamni ibodatlari haqida qisqacha oysha onamiz aytib berdi shunda uchalasi aytdiki bu kishi payg'ambar zot bu kishii alloh taolo barcha gunohlarini mag'firat etgan dedi bittasi men uylanmasdan ibodat o'tib ketaman dedi bittasi men doim ro'za tutaman dedi bittasi esa doim kechasida namoz o'qib o'tkazaman dedi ya'ni har kuni -tol tunda to'liq ibodat o'tkazaman dedi mana <laughs> shunday deb aytishdida de keyin sallallohu alayhi vasallam keldi va nabiy sallallohu alayhi vasallamga oysha onamiz mana shu uchta odam kelganligini va ularni aytgan gaplarini aytib berdi nabiy sallallohu alayhi vasallam ularni orqasidan yetib borib uncha uzoqlashishmagan edi orqasidan yetib borib ularga mana bu qilgan ishlarini xato ekanligini bildirib a uylanishligini va kechasida ibodat ham qilib ham uxlashligini ham ro'za ham tutib ham og'zi ochiq yurishligini aytib turib alayhi vasallam a kim meni sunnatimdan bosh tortadigan bo'lsa mendan emas dedi ya'ni nabiy sallallohu alayhi vassallam sunnati shu nabiy sallallohu alayhi vasallam aytgan yo'l shu ham jasadni haqqini beradi ham ruhni haqqini beradi yana islom shariatini xususiyatlaridan biri shariatni ta'limotlarini go'zalligi va puxtaligi ya'ni islom shariatini ta'limotida go'zallik bor va puxtalik bor mana bu ta'limotni kim olishlikni niyat qilar ekan maqsad qilar ekan bu narsani his qiladi boshqa dindagi odamlar ham islomni o'rganishlikni boshlayotganda ozgina qiziqishlikni boshlab endi islomni o'rganishlikka qiziqish bildirib o'rganar ekan bu narsani his qiladi chunki olloh subhanava taolo karimda albatta alloh adolatga va yaxshilikka buyuradi va itaidil qurba va qarindosh urug'larga yaxshilik qilishlikka ya'ni olloh bergan moldan ato qilishlikka va inha fahshai munkar va ishlaridan va zulmdan qaytaradi ya'ni islomni ta'limotida zulmdan qaytarishlik bor islomni ta'limotida yaxshilik qilishlik bor islom ta'limotida adolat bor mana bu narsani islomni o'rganmoqchi bo'layotgan odam his qiladi demak birodarlar mana bu narsa islom shariatini xususiyatlaridan biri hisoblanadi alloh subhana va taolo karimada aytadiki iymon keltirgan qavm uchun hukm jihatdan go'zalroq kim bor deydi ya'ni kishida iymon bo'ladigan bo'lsa mana bu dinni o'rganishlikda iymonni maqsad qilib turib o'rganadigan bo'lsa alloh taoloni hm naqadar go'zal ekanligini va naqadar puxta ekanligini inson his qiladi islom har bitta hukmlarida yaxshi amallar qilishlikka va yomon amallardan qaytarishlikka va har bitta hukmida go'zal xulqlar bilan xulqlanib yomon xulqlardan chetlanishlikka buyuradi mana bu narsani islomda ta'lim olayotgan odam mana bu narsani his qiladi inshaalloh shu bilan kifoyalaib turamiz o'n beshinchi hislatga kelib to'xtabmiz keyingi darsimizda o'n oltinchi خسران دعوة التلاميذ جزاكم الله خيرا من الله وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين